Assalomu alaykum azizlarimiz, yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Charchagan qanaqasizlar? Hammanglarni uyinglar tinchmi? Bolalaringlar, o'zinglar ishlar bilan charchagan yuribsizlarmi? Bugun mana yana bir bora sizlar bilan chiqdim videoga. Bugun biz Qibraga ketyapmiz. Anchadan beri shu Gulnor opam Maxti degan fresh bozorga borgim kelardi. Shuni biram ko'rgim kelardi. Bugun vaqtimiz bo'lgani uchun ishdan sal vaqtliroq bo'shadim-da. Bulaydilarki, bo'pti, yura borib kelaman, aylantirib kelaman dedilar. Nimasiga kelib qoldik hozir 1 minut. Налево. Qibray sentriga kelib qoldik. Endi hozir Xudo xohlasa joyini topib olsak, mana sentrda biza navigator yo'q qo'ygan biza. Hozir chapga. Ana turibdi fresh bozor. Ana zеленый yozib qo'yibdi. Mana перекрёсткаga kelgandan keyin Qibrayga eng katta перекрёсткasi bo'lsa kerak, o'zi ham mana 200 metr qoldi deyapti marshrut oxirigacha. Lekin bu yerda qayilib olish o'zi emas. Ana shariklaridan tanidim. Ular ko'rsatardilar-da. Ana fresh bozor. Ozin chuvalaylik. Kiramiz. Joy topish kerak. Mana fresh bozorga keldik. Menimcha Gulnor opam mana shu ko'chada tursalar, yashashalar kerak. Alangali salom sizga, Gulnor opa. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Вы приехали. Voy, мы приехали deyapti. Bitta anaqa arava olsak. Kiramiz. O'ylaymanki, syomkani qo'limizdan kelgancha qilishga harakat qilamiz. Voy, rosa chiroyli ekan, qaranglar. Voy, yo'qani qaranglar. Adarib qo'yishibdi. Mol go'shti bor ekan. Sразу go'shtli ekan. Pomidor bor ekan, qarang. So'lini pomidor. Tak, lekincha olishga juda ham anaqa nima deganda muzikasi bor ekan. Endi muzika avtorskiy prava qilib tashlaydi-da. Shuning uchun qo'limizdan kelgancha ko'rsatamiz, balkim uyga kelib nima olganimizni ham ko'rsatamiz. Atak bozor o'zini to'g'ri ko'rsatishga harakat qilaman. Va mana bu yerda qaranglar, tayyor xamirlar bor ekan. Tayyor xamir ekan, ko'ramiz hozir. Tayyor mantini xamiri bor ekan. Qaranglar, menimcha. Somsani xamiri ekan bu.
qaytdik Fresh bozordan. Почти 800 minglik bozor qildik. Bular aytyaptilar 800 mingga nima oldik tushunmadik, lekin oldik. Uyga borgandan keyin ko'rsataman nima raspakovkani. Endi o'ylaymanki anaqa kolbasa oldik, anu sir почти 100 ming. Bu mayda chudan narsasi-chi anaqa tez yig'iladi puli. Katta narsa olsangiz qaytam bilinmaydi o'sha. Shuning uchun atak yo'q. Yaxshi bozor yoqdi. Hamma narsa borligi, bitta ichiga kirasizda, hamma narsani bitta kirganda olib chiqib ketar ekansiz suddan. Lekin bir xil narsalar qimmat. Biza men bu просто bitta narsa esimda qolgani uchun aytamanki, посудомоечный mashinani kapsulasi bor-ku, kapsulalari. Shuni bitta olganda o'sha 100 taligini pochkada olamiz-da, arzonga tushadi deb 230 mingga oluvdik. Mana nima esimizda qoldi, yaqinda onam bilan aytdim-ku, aylanib keldik, eko bozorga bordik deb. 230 mingga 100 ta kapsulaligini oluvdik. Finishi. Bu yerda 320 ming. O'sha 100 taligi. Shu qimmat. Keyin yana nimani aytdingiz qimmat deb? Men desangiz doroga dedingiz bir narsani. Eslarda yo'q. Bir xil narsalar arzon. Masalan, o'sha Mahiev jemlari 50 ming. Ha, 50 mingdan 35 ming. Uni ham aytaman. Bizda supermarketda 50 mingdan, bu 35 ming ekan. U arzon. Keyin nima dedingiz hozir? Kolbasa, ha. Ali 100 grammli narezka kolbasalar bor. Ertalab zavtraklarga yaxshi ko'raman, achchiqroq-da o'sha chorizo degan kolbasa, no, bizanikilar qilishadi. Bu ham arzon. Bizning supermarketda bu yerda qimmatroq. Uchtasini olasan, как раз shu narx chiqadi. Agar 3 ta olsa, supermarketdagi narx chiqyapti. Endi uni 3 tadan olib anaqa qilish shart emas, no? Bitta normal. Keyin yana nimani? Men bu nima pizzaga sir olamiz, o'zi yeyishli ham bu sir, zavtraklarni ichiga ham solishga, eritiladiganchi nima lavashlarni ichiga solib qiladigan sir, mozzarellani olamiz, 100 ming 1 kiloligi. Bu yerda 97 ming qancha ham? 98 ming deylik. 2 ming razницада. Keyin endi boshqa ujichi agar razницasiga qaraydigan bo'lsa, ko'p narsani olmaysiz hamda. Shuning uchun уже дальше qaramadik. Bir ikkita mayda-chuda narsalar, kerakli narsalarni. Keyin nima oldilar? O'zlariga katta panis oldilar. Uni qopqoq qilmoqchilar nimaga? O'choqdagi qozonlari bor. O'shani osh qilganlarida ko'proq 2 kilo, 3 kilo osh damlanganda qopqoq kerak o'shanga. Qopqog'i bor, no kichkina. Vali Qozog'istondan shu qopqoqni ham yuborgan bizga-da. Shuncha yo'q desang ham adresini bilib olsa yuboraveradi u vali ham. Keyin o'shancha u qopqoq menga yoqadi. Yaxshi ko'raman. Yaltiroq qopqoqda ko'p mana narsalar qalin nirjaveykadan qilingan. Lekin bu qozonlariga kichkinaroq edi. Hozir o'sha panisni oldilar, unga qopqoq qilaman deb. Keyin meni bitta qozonimni ham qopqoq qilib bermoqchilar. Xullas shular. Keyin nimalar oldik endi? Endi mayda-chuda narsalar olindi ko'p. Uyga qarab endi ketyapmiz. Yomg'ir yog'ish boshlayapti. Sekin-sekin. Endi boshladi, endi mana yomg'ir endi yog'ish boshladi. Lekin unaqa qattiq yomg'ir emas. Ozgina. Mayda yog'yapti. Shunaqa endi uyga yetib olaylik, xudo xolasa. Keyin yana gaplashamiz.
Azizlarimiz uyga yetib keldik. Banihoyat charchabmiz. Уже qorong'i ham bo'ldi. Kechki ovqat payti ham kelib qoldi. Ujin ovqat qilmayman bugun. Kecha kotlet qilgan edik. Kotlet ham qo'ygan, garnirlardan ham ozgina bor. Menimcha yetadi bugunga. Keldim, qizim idishlarni yuvib ketibdi. Bilan keyin joylashtirib olaman. Endi sizlarga va'da berganimdek hammasini hozir aytib o'taman. Qaranglar, boshidan mana bu yerdan agar o'qishni boshlasam, kraska для волос. 6 ta kraska olib oldim. Sразу borganda qanaqa kraska bilan bo'yaysiz deb so'raysizlar. Garnier bo'yayman 9-1. Garnier 9-1. 6 ta olganim uchun qanday yana tak, yana bitta. Mana yana bitta. Shu. Mana 6 ta. 6 ta olganim uchun 23.700 dan bo'libdi. Supermarketda 30.000 bilaman. Nima deganda, ko'pincha korzinkaga boramiz deydi, mabda yaqin bo'lgani uchun. Bilamanki, shu 30.000 dan. Mana 6 ta olganingiz uchun 23.700. Тоже yaxshi bo'lmas. Так, дальше ketyapmiz. Bumajniy полотенце Elma. Mana bu katta, buni vannaga qo'yib qo'yaman. Ko'pincha shu vannada ham kerak bo'ladi. Bilasizlarmi anaqa? Masalan, eng kichkina qizim cho'chuvga artmaydi yuzini. Mana shuni ozgina oladi-da, artadi. Keyin kosmetikangiz bor bo'lsa, birinchi qog'ozli polotensega artib olgan yaxshi. Nima deganda, baribir sovunlab yuvasizmi, boshqa qilasizmi, qoladi, tush qolishi mumkin-da. Endi bu bo'yanadigan ayollar ko'proq, naverное. Shuning uchun bumajniy polotенце bitta vannaga ham yuvinadigan joyga qo'yib qo'yaman. Так, bu 15.570 so'm ekan. Bilmadim. Magazinlarda necha pul, просто kerakli uchun oldik. Так, yana bitta narsa, endi uni o'tkazib yuboramiz. Qizlar narsalari. Так, 62.000 ekan. Так, пергамент для выпечки. Пергамент для выпечки. Mana nisu 12.650 ekan. 12.650 masha. Так, endi vatniy diski, yuzga vatniy disklar. Vatniy, mana. Vohida kerak bo'lib qoladi shu narsalarchi. Даже mana ukol qilganda ham aylanib paxta topilmaydi-da. O'shanda ham kerak. Endi manaqa, endi uyda qizli bo'lgani uchun, o'zim bo'lganim uchun тоже vatniy disklar kosmetikaga boshqa kerak bo'ladi doim. Так, endi vatniy disk. Jem Maheyev 2 ta. Так, 2 ta olganimiz uchun 34.070 so'mdan beribdi. Jem Maheyev. Mana bu chernichniy yaxshi ko'rganim uchun chernichniydan 2 ta oldik. Opam kelib qoladi shu kunlarda. Xohlasalar bittasini beraman. Opam sahrlari bor-da, o'shaning uchun ko'pam murabbo, bunaqa shirinliklarga yo'ra oladi. Endi ko'ramiz. Так, bularni точно bilaman, korzinkada 50.000. Mana, ko'rdingiz, 2 ta olganimga 34.000. Men bilan bilmayman necha pulligini, buni ko'pincha aniqa qizlar ham olishadi. Так, endi сыр плавленый Хохланд с грибами 400 grammligi. Bu 57.730 so'm ekan. 57.000, 58.000 da. Lekin supermarketda bilmayman necha pul. Просто ko'rganimiz uchun kerak deb oldik. Так, sgущенка Алексеевский, yaxshi ko'raman Алексеевскийni. 650 grammligi 36.260 so'm ekan. Men nimaga buni ko'rsatyapman? Men o'sha Gulsara qizi maslahatlaridagi Gulnor opam ko'pincha aytadilar-ku, hammasini mana shunaqa qilib aytib chiqqanlarida
bir ikkita narsalarni yaxshi men eshitib ko'rib, voy, u yerda arzon ekan dedim. Masalan, mana shu nimani ham Maxiyevni ham o'sha ularda eshitganman-da. Bu 35 ming ekan deb o'tib ketdilar-da. Men aytdim, voy, bizda 50 mingdan men bitta dedim-da, ichimdan shu o'tdi. Keyin yana nimalarni hamdir ko'rsatganlarida men aytdim, voy, arzon ekan-a u yerda dedim. Hozir esimga tushmayapti, nimalarnidir aytuvdilar-da. O'shani men aytdim, voy, o'shaniki arzon ekan o'sha anaqa magazin debdi. Shuning uchun sizlarga ham aytolmaymanki, kimdir balkim oladigan narsasi bo'lsa, demak, u yerda arzon yoki qimmat deb o'zingizlar bilib yozib olinglar mana. Tak, zvushyonkani aytdim, 36.260 so'm ekan. Tak, qozon ruchka. Endi u qozon ruchkalar ikkita ko'rdinglar, kichkina anaqa ruchkalarchi. Qozonga qo'yadigan. Tak, ikkita oldilar. Ikkitasi 8.440 so'm bo'ldi. Yo'q, ikkitasi 16.000. Donasi 8.000 dan ekan. 16.880 so'm bo'ldi. Anaqa уже nimaga olib ketdilar o'zlarining kuxnyalariga. Shokolad. Endi bular mana bunaqa shokolad yaxshi ko'radilar. Qora shokolad. Bu yurakka ham rosa yaxshi-da. Ne молочный emas. Qorasi achchiq shokolad. Nimali? İçida hech qanday yong'oq bo'lsa yaxshi ko'radi. Tak, 29.570 so'm ekan 100 grammligi. 100 grammligi 29.570 so'm ekan. Tak, bunga qo'yamiz mana. Tak, makaron Makfa vermishel. Supermarketda esimda yo'q nech pulligi. Spagetti yaxshi ko'radilar bular. Ingichkasini mana shu 12.730 so'm ekan. 12.730 so'm. Tak. Çay Lady Slim. Men bu choyni ichishni boshlagan bizni yangi yildan beri qizim ikkalamiz. Bu mana hozirga aytaman, ko'p qish kunida baribir suyuqli ichishimiz kam, to'g'rimi? Yoz kunida ko'p ichamiz. Keyin qish kunidachi anaqa meva yeyish ham kam, fruktlar kam yeymiz-da baribir. Ko'pincha ko'plarda zapor bo'ladi, ich qotishlar bo'ladi, boshqalar bo'ladi. Mana shu choyni kechki payt ujindan keyin, to'g'ri ertalab emas. Endi bu xohishingizga qarab o'zingizlarni sog'lig'ingizga qarab-da, endi bu narsa ham. Ujindan keyin bir stakan qilib qizim bilan ichib olamiz shuni. Lekin anaqa ujindan keyin. Bo'ldi, keyin ertalab уже все нормально, hammasi yaxshi bo'ladi. Shuning uchun mana shu choyni ikkalamiz ichamiz. Opa oling deganiga oldim. По-моему, bu yerda 25 mingdan oldim. Po-моему, 25 ming edi. Bitta pochkasini olganimda, hozir ikkita olganim uchun 22.180 so'mdan bo'pti dona pochkasi. 22.180 so'mdan bo'pti. Tak, endi nima bu? Shag'am deb anaqa o'qitma, shag'am kerak bo'ldi. Ana kuni nima? Svet o'chdi-da. Svet o'chdi, yeri ko'kda topolmaymiz-da shag'am. Shuning uchun ikkita shag'am oldim. Donasi 4.850 so'm ekan. Voy, 5 ming, почти 5 ming ekan donasi. Ну, mayli endi anaqa. Donasi 4.810 so'm ekan, ikkitasi 9.620 bo'ldi. Ani oqlarichi qing'ir, qiyshiq arzoni bor edi. Rosa qiyshuqlari qolib ketibdi. Shuning uchun buni oldik. Так, shag'am. Maslo sливочное 7 утра. Men margarinni o'rniga kimdir o'sha qizlar so'rabsizlar. Xamir qilganimda hech yaxshi margarin topa olmayman. Sizni ham somsa qilganingizda qumir chiqadi sizniki. Yaxshi margarin ishlataman deb aytasiz. Qanaqa margarin debsizlar? Margarin olmayman. Bu buterbrодный maslo. Mana shu 7 utrani ishlataman. Yeyishga emas, mana shu pishiruvlarga nima bo'lsa, mana shu 7 utrani ishlataman. Bu bitta hozir yarim kilo 500 gram ekan.
yarim kilosi 34.380 so'm bo'libdi. 34.380. Hozir lekin to'g'risini aytolmayman. Men ko'pincha shu o'rizorga borganda 5-6 ta olardim-da, keyin morozilovga qo'yib qo'yardim. O'tdan nech pulga olishimni bilmayman, esimda yo'q lekin. Shuning uchun keyin bu joy anaqa deb, bitta halol deb yozilgan, ichiga anaqa qo'shilmagan. Shuning uchun olaman. Tak. Sir al-safi mozzarella. Ha, sir al-safi mozzarella bu mana bittada katta olamiz. 1 kilolik bu. Supermarketda 100 ming mash turishi. Bularda 97.700 ekan. Endi juda nisbatan masu arzon, normalniy endi-da. Shuning uchun buni biz anaqa o'tdan oldik. Mash 1 kiloligini oldik. Tak, tuxumni ham bu tarafga olib qo'ydim o'shaning uchun. Tak, buni tushuntirdim. Pizzalar qilaman. Ko'pincha navaralar yaxshi ko'rishadi, kelganda qirib, men bu konteynerga solib, o'sha tayyorlab qo'yaman. Keyin ertalab ham men bu tuxum qovurganda, boshqa qilganda ustiga sir bular qo'voradilar. Gohida kerak bo'ladi. Bir narsalar lavash qilamiz, lavashda kerak bo'ladi. Shuning uchun mashinasini olamiz. Tak. Al-safi 97.700 so'm aytdim. Tak, tuxum 30 tasini 33.900, 34.000 da. 34.000 mana shu 30 ta tuxum. 33.900 so'm. Tak, Rozmetov oldik kolbasasini. Voy, Rozmetov deb yozibdi. Ширинку, Rozmetov сосиски, kids, sardelyo deb yozibdi. Nima Rozmetov? Adashibdi. Tak. Bu yerdachi lekin qaranglar. Rozmetov sosiski, kids, sardelyo 648 gram deb yozgandi. Bu shirin bo'lsa 648 gram. Lekin mana buni hozir men tarozga qo'ydimda 648 gram chiqdi haqiqatan. De, видимо, buni narxi, mana bu aytayotdilarki, gohida bo'ladi, maluchik, nima kolbasalar, mana shunaqa narsalarniki bo'ladi. Balkim adashmagandir ham deydilar. Endi bilmadim bunisini. Lekin bu yerda 648 gram deb yozgan. Menda ham mana rovno 648 gram chiqyapti hozir tarozga qo'ysam. Xullas, mana shu 53.751 so'm bo'libdi. Mana shu kolbasa 53.751 so'm. Bizda Moskvada ham shunaqa bo'lgan. Bitta narsani chekini urish o'rniga boshqani urib yuborganda nima bunaqa qilasan desak, narxi bir xil, anaqasi ham bir xil, tarasi ham, oti boshqacha bo'lsa ham deganda urib yuborgan. Shuning uchun men ham o'ylayapmanki, shunaqa qilgan bo'lsa kerak deb, bilmadim tamam. Lekin bu shirin kolbasa. Bu yerda Rozmetov yozyapti sosiskasini. Mayli endi o'sha yoqqa borib o'tirmaymiz. Lekin pulini to'lagan biz. Tak, mayli. Podnos endi mana buni oldilar-ku, katta podnosi. O'sha 40.450 so'm ekan. 40.450 so'm. Endi uni anaqa qopqoq qilaman deb oldilar. Voy, bitta ekan qopqonlar. Men buni ham olib ketdingizmi o'zi? Men bularni o'sha panisi o'rtasini teshib qopqoq qilmoqchilar-da. Men katta qozonimiz bor, o'choqdagi. Shuni oshla damlaganda, boshqa qilganda, barib tegidan to'g'ri qo'yadilar, boshqa nima qilib yopadilar. Lekin ustidan yana o'sha qopqoq bilan yopishga yaxshi deb to'g'ri keldimi? To'g'ri keldimi? Voy, yaxshi to'g'ri kelgan bo'lsa. Bunisini meni qozonimga qilib beradilar, xudo xolisa. Ikkinchisini. Bo'ldi. Buni aytdim sizlarga, boya aytib o'tdim, shu yerda qayerdadir. Qozon ruchka 8.440 so'm. Mana shunani olib keldik. Hammasini sizlarga ko'rsatib berdim. Jami 787.000
161 so'm bo'ldi. Hammasi. Endi to'g'ri bu yerda mana kraska qimmat. Keyin nimalar, mana bu ham почти 100 ming. Chiqibdi, hammasi mayda chuda narsa olganingdan keyin hammasi yig'ilib mana shunaqa katta summa bo'ladi gohida. Mana azizlarimiz, hozircha sizlar bilan xayrlashaman. O'ylaymanki, bugun sizlar bilan yana kunimiz xayrli o'tdi, yaxshi o'tdi, barakali o'tdi. Hammanglar uyinglarga to'kin sochlarga bersin Allohim. Osmonimiz musaffo bo'lsin, oilalarimiz tinch bo'lsin, farzandlarimiz tinch bo'lishsin, hammalik ularning tinchligi bizning tinchligimiz, sog'lig'imiz, to'g'rimi? Shuning uchun avvalo kasal bo'lmasin, hech kim kasal bo'lmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammamizni o'ylagan niyatlarimizga yetaylik, Xudo xolisa. Uylarimiz to'yxona, murodxona bo'lsin. Xayr azizlarimiz, Xudo xolisa mana shunaqa qilib ozgina bo'lsa ham chiqib turaman endi, Xudo xolisa. Yaxshi qolinglar, xayr.